Zino qilayotgan iflos, zinokorni tagiga yotayotgan iflos fohisha bir joyda, pana pasqam joyda shu ishni qilyapti-da, bizlarni hech kim ko'rmayapti deb o'ylayapti. To'g'rimi? Hech kim ko'rmayapti deb o'ylayapti. Bandani ko'rsa nima qilardi? Sani chopib tashlaydimi? So'yib tashlaydimi? Hech yo'q qilmaydi. 4 kun, 5 kun, 15 kun gapiradi. Yana bitta voqea chiqadi naryoqdan, san unutilasan, uni gapirib ketaveradi. Bandani bilgani shuda, nima qilardi banda bilganda? Qo'lidan nimaga? Hech vaqoyam kelmaydi. Lekin bandalardan bekitgan, bandalardan uyaladi. Allohdan uyalmaydi bu ifloslar. Allohning nazarida ekanligini ular esdan. O'shani uchun bu iflos ishni qilib yuribdi. Nega sizlar qilmayapsizlar? Nima uchun shun? Pulinglar yo'qmi? Vaqtinglar yo'qmi? Yoki o'shandaqa fohishalar yo'qmi siz bilan til biriktiradigan? Yo bir joyga borsanglar sharoit topasizlar, hammasiga ham bor. Lekin onginglarda, qalbinglarda Xudo meni ko'rib turibdi degan tuyg'u borligi uchun shuni qila olmaysizlar. Shu narsaga taklif o'zlari o'sha fohisha ayol taklif qilganda ham bu ishni qila olmaysiz. Negaki sizni qalbingizda Xudo meni ko'rib turibdi degan.